Assalomu alaykum Traktor Boruzning YouTube kuzatuvchilari. Bugun sizlarga xalq orasida mashhur bo'lgan 3 g'ildirakli 80X traktorimiz haqida, bundan tashqari qator orasiga moslashadigan 76, qator orasiga tushadigan 892 traktorimiz, undan keyin 82.1 oddiy mosligi va ballishli mosli traktorlarimiz haqida qisqacha video obzor qilamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Narxlarini oxirida batafsil tanishtirib o'tamiz. Hozir birinchida turgan 80X traktorimiz hozirgi sezonga juda ham qo'l, juda ham ko'p kerak bo'ladigan 90lik qator orasiga, paxtaga, kultivatsiyaga ishlatiladigan xalq tilida juda mashhur bo'lgan traktorlarimizdan bo'ladi bu. 86chi 4 portionli, ko'p akalarimiz biladi. Bu bartovoy hisoblanadi. Tashqi bartovoy sistemasi borligi sababdan ham juda mashhur bo'ladi. Kelib Traktor Boruzga xarid qilishingiz mumkin. Buni beskansioner varianti ham bor edi, oxiri sotilib bo'ldi. Hozircha beskansioner varianti tugagan. Hozirga kelayotgan 2025 partiyasi hammasi 100% konditsioner bilan jihozlangan. Traktor Boruzga kelib tashrif buyurib xarid qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kundagi narxi 360 million so'm konditsionerli varianti. Traktor Boruzga kelib xarid qilishingiz mumkin. Undan keyingi traktorimiz 892, o'sha mashhur 892 traktorimiz 76 qator orasiga moslashgan turbo kompressor 96 kuchi, 9 talik korobka bilan jihozlangan. Oldini ko'rishingiz mumkin. 76 qator orasiga tushadi. 4 portiondan iborat. Hozirgi kundagi narxi Traktor Boruzga kelib xarid qilishingiz mumkin 340 million so'm. Bundan keyingi traktorimiz 82.1, o'sha mashhur 82.1 oddiy mos va ballishli mosligi. Ballishli mos 892 qilgan ishni deyarli qiladi, faqat motorida farq qiladi. D243 motor turibdi, 4 portionli. Buni 76 qator orasiga tushadigan qilib regulirovka qilsa bo'ladi bemalol. Hozirgi kundagi narxi 82.1 oddiy mosligi 335 million so'm, ballishli mosligimiz 355 million so'm. Traktor Boruzga kelib xarid qilishingiz mumkin. Traktordan tashqari oldiga bemalol toshlari ham bor. Plankalari bilan qo'yib beradi. Mexaniklarimiz qo'llari dard ko'rmasin. Xohlagan traktorga xohlagan kilodagi toshlardan qo'yib beramiz. Bundan tashqari xohlagan rangingizda ham tuning qilib beramiz. Xabaringiz bor, o'sha Chorniy Pantera traktorimiz 892.2 qo'yilgan kunini ertasi kuni sotilib ketdi-da. Birinchi ko'rdi, videodan ko'rgan odam kelib sotib oldi. Bundan tashqari 82.1 traktorimizga oldiga pogrushchik so'raydi akalar. O'sha pogrushchikni xo'p, mana shuna qilib o'rnatib qo'yganmiz. Traktor Boruzga kelib xarid qilishingiz mumkin. T219 Metal Faj o'sha Polshani brendi, Rossiyada ishlab chiqarilgan. 8 kilo 1 tonnagacha bo'lgan yuklarni bemalol ko'tariladi. Bundan tashqari yana oldida ichi 0.60 kubalik. Xuddi o'sha 82.1 traktoriga uстановka qilib qo'yganmiz. Xohlasangiz pogrushchiki bilan, xohlasangiz o'zini Traktor Boruzga kelib xarid qilishingiz mumkin. Traktor Boruzga kelasiz, mana eshikdan kirganingizda o'zi xabaringiz bor, oldingi videolarda kelib "Men tuning qani" deb so'rashingiz mumkin. O'sha tuninglar hammasi sotilib ketyapti akalar. O'zi bor yo'g'i bir dona tuningdagi traktorimiz qoldi hozirgi kunda. Lekin bundan tashqari hali eksklyuziv bo'lgan 82.1imiz tayyor bo'lyapti. Xudo xohlasa buni ham video obzorlarini qilamiz. Uni bizni kuzatishda davom eting. Hozir ichkariga kirib, mana kirganingizda aka, mana o'ng qo'lingizda turibdi-da bu traktor. Mokriy svetda. Oldiga pogrushchiklari taqilgan. Traktorni ko'rsangiz, mana salon qismlari ham, bundan tashqari mana ichki obshipkalari ham, rangi ham o'ta go'zal bo'lib turibdi. 82.1 ballishli mos, xuddi 82.1 oddiy mosga pogrush taqilganiga akalar 82 ballishli mosga ham taqmaysizlarmi, o'shani video obzorlarini qilamizmi deb so'ragani uchun hozir mana video obzor qilyapmiz. Metal Faj o'sha 0.60 kubalik 1 tonnagacha bo'lgan yuklarni ko'taradi. Ballishli mosligimiz 4 portion 86 kuchi. O'sha 243 motor turibdi. Uni hamma akalar biladi o'zi. Salon qismini ko'rsatamiz, keling mana. Salon qismi o'zgacha bo'lib turibdi. O'zbekistonda yagona bo'lgan 82.1lardan Mokriy asfaltda.
Bundan tashqari traktor Boruzga kelib, xohlagan agregat, xohlagan traktorlaringizni xarid qiling. Traktorlarimizga xohlagan tuningni oldiga xohlagancha toshlarni qo'yib beramiz. Hammasi kelishilgan holda bo'ladi. Faqat traktor Boruzda 4 g'ildirakli traktorlar tuning qilinmaydi. Mana ko'rishingiz mumkin, orqamda turgan 80X. Buni salon qismidagi rangi o'ta bir go'zal bo'lgan, o'ziga mos, munosib bo'lib turibdi. Hozir ko'rsatamiz. 80X mana salon qismi salatoviy ranglarda bo'lgan. Rul chexol, ip poliklari, tonirovkalari qilingan 86 kuchi 3 g'ildiraklimiz tashqi bartovoy hisoblanadi. Hozirgi kundagi narxini ham aytib o'tamiz. 360 million so'm. Traktor Boruzga kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari traktor Boruzda hozir bilasiz, aksiya ketyapti. Xohlagan agregat yoki xohlagan traktorni xarid qiling. Undan tashqari quyidagi sovg'alarni biriga ega bo'ling. Sovg'alarimiz soni cheklangan akalar. Kelib, ertaroq kelib traktor xarid qilishingiz mumkin. Hurmatli aziz obunachilarimiz, hurmatli mijozlarimiz, keyingi videomiz nima agregat yoki nima texnikada bo'lishini kommentariyaga o'zingiz yozib keting. Sizning fikringiz, kommentariyadagi izohlaringiz biz uchun muhim. Traktor Boruz vaqt sinovidan o'tgan sifat, ishonch va sifat uyg'unligi. Traktor Boruzga tashrif buyuring. Keyingi mijoz albatta siz bo'lishingiz mumkin.